Leşimizi tamamlaştırımız hürmetli vatandaşım. Yaponiya Amerika harbiy parxotlarının Janubi dengizde çarlaş elip berişni kang jihatdan belki umumyüzlük qo'lladı. Mavzulu xabar 10 ayının 28 gün Amerika avazının Xitay til programı e'lon qilindi. Xabar mundaq başlandı. Tokyo, Yaponiya alaqadar taraflar her günü degedek şifade bildirip Amerika harbiy parxotining Janubi dengizde çarlaş elip berişini qo'llaydiganligini bildirdi. Yaponiyaning asosiy matbuotlar jamoat fikri Jungoning xalqaro qonunlarga xiloflik qilib 9 bo'lak siziq sizib Janubi dengizni bo'lib tan almaslik asosida Amerika harbiy parxotining Janubi dengizga kirishni qarshi oladiganligini Jungoga yasab olgan sun'iy orollar atrofida 12 dengiz mili atrofida chorlash elib berishni qo'llaydiganligini bildirdi. Yaponiyaning ichki ishlar ministri Guan Wijo 10 ayning 28 gün az uchraydigan bir ko'rinish bilan televiziyada ko'rsatishda paydo bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlar harbiy parxotining Jungo yasab olgan orollarga yaqin atrofda chorlash elib berishini qo'llaydiganligini yana bir qatim ta'kidladi. O mundaq dedi: Nurg'un davlatlar uchun aytganda Janubiy Jungo dengizi intayin muhim dengiz okean qatnash sepidir. Amerikaning bu qatimqi chorlash harakati dal mushu bo'yicha elib berilgan. Yaponiya hukumati Jungoning orol yasash harakatlariga qat'iy qarshi turdi. Hozirgi holatdan kuch bilan o'zgartishga, yana Janubiy dengiz va sharqiy dengizni hozirgi holatini kuch bilan o'zgartishga Yaponiya hukumati qarshi turdi dedi. Kechiringlar vatandoshim, men shu yerga chiqsam da signalmi keladi, aeroplanmi keladi, meni kechiringlar vatandoshim.